Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy O'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Ushbu videoda tasodifiy miqdor binomial yoki binomial emasligini aniqlashni mashq qilmoqchimiz. Buning uchun Khan Akademiyasining ba'zi misollarini ko'rib chiqamiz. Ish boshqaruvchi 11 nafar ayol va 9 nafar erkak ishchini nazorat qiladi. U biznes safarga chiqish uchun shu ishchilardan 3 kishini tanlashi kerak. Va buning uchun ish boshqaruvchi 20 ta ismni qutiga soladi hamda tasodifiy ravishda tanlaydi. Demak, bu yerda 3 ta sinov o'tkazilyapti. Ushbu sinovlar natijasida ayol nomi chiqsa, muvaffaqiyatni bildirsak va X tasodifiy miqdor bu tanlangan ayollar sonini bildirsin. X binomial miqdormi? Nima sababdan ha yoki yo'q? Videoni to'xtatib turib, o'zingiz javob topib ko'ring. Endi birma-bir javoblarni ko'rib chiqaylik. A javobda har bir sinov muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsizlikka ajratilmayapti, shuning uchun X binomial miqdor emas deyilgan. Bunga qo'shilmaymiz. Har bir sinov natijasi muvaffaqiyat yoki muvaffaqiyatsizlik. Ayollar sonini hisoblanyapti. Demak, A noto'g'ri javob. B da sinovlar miqdori cheklanmagan. Shuning uchun X binomial miqdor emas. Sinovlar soni berilgan. 3 ta sinov o'tkazilyapti. Idishdan 3 ta nom olinyapti. Demak, B ni ham o'chiramiz. C da sinovlar mustaqil emas. Shuning uchun X binomial miqdor emas deyilgan. Bunga e'tibor beraylik. Misol uchun, birinchi sinov. Birinchi sinov o'tkazilayotganda muvaffaqiyat ehtimolligi nimaga teng bo'ladi? Ya'ni ayol tanlanish ehtimolligi. Bizda 20 ta ishchi bor. Demak, 20 tadan 11 tasi ayollar, shuning uchun ehtimolligimiz 11 taqsim 20 ga teng bo'ladi. Ya'ni muvaffaqiyat ehtimolligi 11 taqsim 20 ga teng. Lekin ikkinchi sinovdachi? Ikkinchi sinovda ikkinchi sinovda ayol nomi chiqish ehtimolligi nimaga teng? Ya'ni birinchi sinovda muvaffaqiyat bo'lgan bo'lsa, ikkinchi sinovda muvaffaqiyat ehtimolligini qanday topsak bo'ladi? Ya'ni shartimiz birinchi sinovda ayol nomi chiqdi, ya'ni muvaffaqiyat. Unda 10 ta ayol qoldi va 19 ishchi qoldi. Ya'ni 10 taqsim 19 ga teng bo'ladi. Chunki endi atigi 10 ta ayol qoldi va 19 ta nom qoldi. Va agar birinchi sinovda ayol nomi chiqmagan bo'lsa, unda bu ehtimollik 11 taqsim 19 ga teng bo'ladi. Demak, oldingi natijaga qarab keyingi sinov ehtimolligi o'zgaradi. Bu degani, sinovlar bog'liq, ya'ni erkli emas. Va X binomial tasodifiy miqdor emas. Demak, C to'g'ri javob. Binomial bo'lish uchun har bir sinov erkli bo'lishi kerak. Shu sababdan D javobni o'chiramiz. Bu yerda binomial taqsimot bor deyilgan. D o'chiriladi.
Keyingi misolga o'taylik. Bu yerda turli vaziyatlar berilgan va binomiallik shartlari keltirilgan. Videoni to'xtatib ko'rib, har bir vaziyatni ko'rib chiqing va binomiallik shartlarini ham ko'rib chiqing. Va ushbu tasodifiy miqdorlar binomial miligi haqida o'ylab ko'ring. Birinchisini ko'rib chiqaylik. Bir top standart 52 talik karta o'yinida o'yinchi almashtirmasdan 7 ta kartani tortishi kerak. Y tortganda chiqqan tuzlar soni bo'lsa, Y qanday turdagi miqdor hisoblanadi? Binomial miqdorlar haqidagi videodan bilamizki, qaytarilishsiz tanlama olinayotgan bo'lsa, ma'lum bir sinovda tuz tortish ehtimolligi oldingi sinovlarda tuz chiqqan-chiqmaganligiga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun bu misoldagi sinovlar erkli emas. Sinovlar erkli emas. Lekin agar bir olingan karta yana qutiga qaytarilsa, unda sinovlar erkli bo'ladi. Ya'ni har tortishdagi tuz chiqish ehtimolligi bir xil bo'ladi. Ammo bu yerda qaytarishsiz bo'lgani uchun binomial emas. Ushbu tasodifiy miqdor binomial emas. Ikkinchi vaziyatda pomidorlar tuvakdan bog'ga ko'chirilgach 60% ko'karadi. E'zozi 16 ta shunday pomidor ko'chatini ko'chirmoqchi. Pomidorlarning yashashi o'zaro bog'liq emas deb oling. T ko'karadigan pomidorlar soni bo'lsin. Bu degani bir ko'chat o'sish o'smasligi boshqa ko'chat o'sish o'smasligiga bog'liq emas. Demak, T ko'karadigan pomidorlar soni bo'lgani uchun shartlarga qaraylik. Bu yerda har bir sinov bu 16 ta ko'chat ekilishi va agar ko'chat o'sib ketsa, bu muvaffaqiyat degani. Qurib qolsa, muvaffaqiyatsizlik degani. Demak, har bir sinov muvaffaqiyatli yoki muvaffaqiyatsizlikka ajratilishi mumkinligi bajarilyapti. Demak, ushbu shart bajarilyapti. Bu yerda aytilishicha, sinovlarning har biri o'zaro bog'liq emas va bizda bir ko'chat o'sishi yoki o'smasligi boshqasiga bog'liq emasligi berilgan. Ya'ni yonidagi ko'chat o'sish o'smasligi bu ko'chatga ta'sir qilmaydi. Demak, ikkinchi shart ham bajarilyapti. Uchinchida sinovlar soni o'zgarmas qilib berilgan. Ha, bu yerda 16 ta sinov bor. Demak, uchinchisi ham bajarilyapti. Har bir sinov uchun muvaffaqiyatga erishish ehtimolligi P o'zgarmas bo'lib qoladi. Ha, bu yerda aytilishicha har bir ko'chat o'sib ketish ehtimolligi 60% ga teng. Shuning uchun 4-chi shart ham bajarilgani uchun ushbu tasodifiy miqdor binomial. Endi 3-chi vaziyatni ko'rib chiqaylik. Omadga bog'liq bo'lgan o'yinda o'yinchi 2 ta o'yin toshini uloqtirgach, 2 ta bir xil tomoni bilan tushgunicha navbat davom ettiriladi. X bir navbatdagi uloqtirishlar soni bo'lsin. Demak, to bir xil tomoni tushmagunicha 2 o'yin soqqasi tashlanadi. Bu yerda aniq sinovlar soni yo'q. Demak, yozib qo'ysak bo'ladi. Aniq sinovlar soni yo'q. Siz soqqa tashlaganda bir xil tomoni tushishini muvaffaqiyat deb atashingiz mumkin. Muvaffaqiyat ehtimolligini ham topishingiz mumkin.
har bir sinov natijasi boshqalarga bog'liq emas ham deyishingiz mumkin. Lekin to bir xil tomoni bilan tushguncha 20 marta tashlashingiz kerak bo'lishi mumkin yoki 200 marta yoki umuman bilib bo'lmaydi necha marta otganingizdan so'ng bir xil tomoni bilan tushadi. Demak, bu yerdagi talab sinovlar soni o'zgarmas qilib belgilangan degan shart bajarilmayapti. Shuning uchun u binomial emas.